Allohni bir ajib taqdiriki, bu bir xursand bo'linadigan zamon ham, nusrat zamoni shunaqa bo'ladi boshlanishi aslida, aytdi-ku. Tergov qilib so'rayapti, nimaga bu ishlarni qilasan, deyapti. Endi aytganimizdek, ko'zimiz bog'liq tergov bo'lyapti. Aytayapmanki, shunda nima uchun bu ishlarni qilasan? Aytayaptiki, agar shuncha narsa bilan bilasan hozir, shunday biz seni topshirsak, chirib ketasan, yo'q bo'lasan, deyapti. O'zing ham, xotining ham, bola-chaqang ham, ota-onang ham yo'q bo'lasan, bilasanmi shuni, deyapti. Shuning uchun ham bugungi kunda masalan kishini qo'lidan mana shu narsa kelsa, bu bilan nima o'zgarardi demang. Haligi fikrlar masalan gohida o'zimiz ham shunaqa fikrlardik-da. Gohida. Endi bu narsani mana tan olish kerak, bu haqiqatdan o'rni bor. Ya'ni Alloh sizga mehr tashlasa yuzingizga. Yuzingizga. Haligi tog'ut kofir bo'lsa ham ko'z ko'ziga dosh bermaydi. Bu shuni tasdiqiki, chunki u ham odamda u ham, bunda ham yurak bor unda ham. Qanchalik toshbag'irga aylanib ketgan bo'lmasin, bunda ham yurak bor baribir. Firavn bo'lsa ham. To'g'ri, sizni boshingizni silamaydi, lekin qisman qandaydir rahmi keladi. Siz shunda qo'rqmang, bular bir marta imkoniyat berdi menga, endi bo'ldi, to'xtashim kerak men. Chunki agar yana bir qo'lga tushib qolsam, endi boshqa imkoniyat bermaydi menga. Yo'q, o'sha bir marta imkoniyatni uni o'zi bergani yo'q. Uni tilida Alloh sizga berdi. Yana siz Allohni yo'lda bo'lsangiz, yana bitta imkoniyatni beraveradi sizga. Alloh u kishiga o'zidan bir muhabbat tashladi. Va alqayt alayka muhabbatan minni va litusna ala ayni degan. Alloh aytayapti mana. Toha surasi 39-oyat. Senga men o'zimdan muhabbat tashladim. Bu muhabbat mu'minning qalbiga haqiqiy muhabbat bo'lib kiradi. Ko'rgan mu'min uni yaxshi ko'radi. Kofirning qalbiga bo'lsa qisman bir shafqat bo'lib kiradi. Aslida bu hali 00 bo'lingan vaqtga o'xshab ko'rinadi. Qo'lga tushish bizning nazimizda nima tamom bo'lish vaqti. Bo'ldi, tugadi hamma narsa deb o'ylanadi. Yo'q. Allohning hisobida unday emas. Kerak bo'lsa odatda qo'lga tushish xalos bo'lish vaqti bo'ladi. Kishi shuning uchun qo'ldan kelgancha tadbirni qiladi, ehtiyotni qiladi, maxfiylikni qiladi. Shunga qaramasdan nimalardir bo'ladi-da, baribir ki qo'lga tushadi odam. O'shanda bilsinki, Allohning bu tadbiri bu. Allohning tadbiri va hatto gunohkor bo'lsangiz ham o'shanda noumid bo'lmang. Allohning tadbiri bu deb o'zingizni umidlantiring. Bismillahirrohmanirrohim. G'ulom izidan hidoyat darsidan o'tgan darsda to'xtagan mavzuimiz rohib g'ulomdan shogirdidan talab qildi, sen boshingga balo kelgan kunda meni xabar qilib qo'ymagin. Aytib qo'ymagin meni dedi. Ha, biz bunda aytdik, g'ulom ya'ni ustozi o'rtasidagi farq shunday ediki, ustozi xotirjamlik yo'lini tanlagandi, g'ulom bo'lsa muojaha, dushmanga yuzlanish yo'lini tanlagandi. Lekin Allohning qadari rohibni unaqangi uslubga ravo ko'rmadi, balki o'sha g'ulom bilan baribir oxiri qatl qilinishligiga Allohning qadari shunga olib bordi uni. Nima bo'lganda ham bu yerda o'sha rohibni da'vatida ma'lum vaqtda sirriyatdan, maxfiylikdan foydalanganligi haqida gapirayotgandi muallif. Bu narsani biz hamma payg'ambarlarning siyratida bor dedik. Masalan, Nuh alayhissalom siyratidan keltirdi bu kishi. Va yana Musa alayhissalom siyratidan keltirayotgandilar. Xuddi shunday Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham Makkadagi da'vatlar avvali sir uslubida edi. Hatto mana Abu Zar radhiyallohu anhuni iymon keltirish qissasida shu narsa yaqqol ko'rilgan. Qiziq holat bo'lgandi, masalan, bugungi kunda ham shunday odamlar haqni topishlikni oson deb o'ylaydi-da, yo'q, haqni topish hamma zamonda shunday qiyin bo'lgan. Oson emas haqni topish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham shunday bo'lgan. Bugungi kunda bormasam, birovdan bir narsa so'raydigan qo'rqasiz, ishonmaysiz. U menga foydamga ishlaydimi, bir zararimga ishlaydimi? Agar bir narsani so'rasam undan, ya'ni hatto ahli ilmni oldiga borib bir savol so'ragan qo'rqasiz. Chunki sizning savolingizga qarab birdan sizni ro'yxatga olib qo'yadi ba'zilar, hali madhali sifatlar bo'lsa, buni savollari chatoq deydi. Holat shu darajaga borib qolganda, ya'ni birdan shubhada qolasiz bergan savolingizdan o'zi, ya'ni bu zamon qadimdan bo'lgan. Mana Abu Zar radhiyallohu anhu ukasini jo'natganda Makkaga borib bilib kechmay, debdi payg'ambarman degani chiqibdi deb. Ukasi keladi, xabar qiladi, sen bir tuzuk quruq ma'lumot olib kela olmading menga deydi. Keyin oxiri o'zi boradi. Ukasi aytadiki, ehtiyot bo'l. Makkada yomon qilishadi agar seni musulmonligingni bilib qolsa deydi. Abu Zar bo'lib Makkaga hech kimni tanimaydi. Tasodifiy ketyapti mana taxminan. Qarang, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam topish uchun birovdan so'rab ham bo'lmaydi. Qani edi bitta o'zini payg'ambarman deydigan odam chiqibdi deb. So'rasa tamom, sen nima qilasan u payg'ambarman degan odamni deydi.
Hozir kunda ham xuddi shunday, masalan bir ahli ilmni izlab borasiz orqasidan bir joyga, nima qilishingizni bilmaysiz. So'ray desangiz odamlardan, birdan shubhada qolasiz, nimaga qiziqib yuribsan u odamga deydi. So'ramay desangiz qiyin topishlik. Endi Allohdan so'raysiz shunda, boshqa chora yo'q. Ajib qiziq ekanki, hayot o'sha Alloh hidoyatni istasa, o'sha yo'llab qo'yar ekan, uchrashtirib qo'yar ekan. Odam shu bir topishni istasa-da, haq odamni. Xuddi mana Abu Zarda ham shunday bo'ladi, lekin Musa alayhissalom bilan Xizr qissasi ham xuddi shunday bo'ladi. Musa alayhissalom ham bo'ldi, topaman men o'sha Xizrni deb ketdi, o'tib ketdi, yana qaytib keldi, oxir kelsa topdi, yotibdi ko'rpaga o'ranib Xizr, yani topgan oxiri. Shunday qilib Abu Zar radhiyallohu anhu ham Makkaga keladi, yo'q qiraydi, bu yo'q qiraydi, qayerga borishni bilmasdan, hech kim yo'q. Nima qilish bilmasdan keladi, Ka'bani oldida yotib oladi. Hech narsani bilmaydi, qayerga boradi, kimdan so'raydi, so'rashga ham qo'rqadi. Ali radhiyallohu anhu o'tib qoladilar shu payt. Qarang, mana taqdir ishlayapti. Sizning harakatingizga qarab taqdir ishlaydi. Ali radhiyallohu anhu ni Alloh o'tkazib qo'ygan o'sha yerda. Nimaga men Abu Jahl demas? Ali o'tib qoldi. Ali qarab turib begona odam bechora nima qilib yotibdi bu yerda deydi. Lekin o'sha zamonlarda bir mardlik bor edi odamlarda, mehmonni 3 kun mehmon qilishardi. U hali mehmonni so'roqqa tutmasdi odamlar. Mard odamlar edi-da. Bunday qo'rqoq mehmondan ham shubhalanaveradigan odam emas edi. 3 kun mehmon qilardi, keyin dardini aytdirdi. Shuning uchun Ali radhiyallohu anhu ham hech narsa so'ramagan undan. Va begona odam ekansan, yur. Senga ovqat beray deb kechqurun uyga olib ketgan, ovqatini bergan, qo'yib yuborgan. Ertasi kuniga yana o'tayotsa, yana yotibdi bu odam. Hali ham yotibdi bu odam degan. Yana olib borgan, ovqatini bergan, qo'yib yuborgan. Indinisiga 3-chi kuni yana qarasa, yana yotibdi. Yana olib borgan, ovqatini berganda, "Ha, endi aytarsan kimligingni" degan. Ya'ni izzating tugadi, mehmon hurmati 3 kun. Ya'ni ziyofati uni 3 kun indamaymiz, mayli o'tirsin. Xo'p, 3 kundan keyin dardini aytish kerak, endi nimaga keldingiz endi? Nima istaysiz bu yerda? Nima qilyapsiz bu yerda degan. Shunda aytgan, qarang mana uslubini. Allohga qasam ichasanmi, agar aytsam chiqmay aytmaysan deb. Qo'rqqanda shu darajada. Bilmayapti Ali kimligini. Ali aytganki, "Valloh hech kimga aytmayman sen agar nima uchun kelganingni aytsang" degan. Allohning qadari qarang, qo'rqib o'tiribdi ikkov birov-birovdan, lekin ikkalasi asli bir-biriga kerak odam. Ikkov birov-birovdan qo'rqib o'tiribdi. Aliga qarab aytganki, "Shu bitta payg'ambarman degan odam chiqdi, men o'shini ko'rgani gaplashgani keldim" degan. Ali egasini topibsan degan. "Meni orqamdan yurasan, lekin menga qaramaysan" degan. Orqadan kelayotganligingni bildirmaysan. Kuzatuv bo'lganda hamma yoqda. Va men agar bir shubhalik narsani ko'rib qolsam, birov bizga qarayotganini boshqani bir burchakka kirib turib suv oqizayotgan kishidek bo'laman. Ya'ni bunday bir turib birdan devorga qarab xuddi kaliga bavul qilayotgandek bo'lib o'tirib olaman. Sen o'tib ketasan degan. Xuddiki menga tob emasdek bo'lib o'tib ketasan. Toki bizni orqamdan olding kelayotganligimizni bilishmasin. Nega? Ha, chunki Ali iymon keltirganini Makkadagilar bilar edi. Ali orqasidan ergashib yurgan bo'lsa, xususan begona odam, "Ha, bu ham olib ketyapti shu oldiga" derdi-da. Ko'rasizmi, qanaqa bo'lgan holat? Iymon keltirish qanaqa qiyin bo'lgan. Xo'p degan. Ana shunaqa qilib ikkalasi yurib-yugurib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga borgan, kirgan, iymon keltirdi. Muhimi Rasulullohning da'vati bilan Makka qanaqa maxfiy bo'lgan. Mana shunaqa bo'lib ko'kargan. Va faqat bunda biz aytdik, me'yor bor. Maxfiylik o'lguncha maxfiy bo'lib ketilmaydi. U vaqt keladi, unda ozroq quvvat, toqat jamlagandan keyin chiqish kerak, xalqdorlik iloji yo'q. Shuning uchun ham hozir mana bu yerda g'ulom ham avvalida sir qilib ustozga o'xshab yuradi, oxiri keyin odamlar o'ziga jalb bo'lgandan keyin chiqadi yuzaga. Shunga Musa alayhissalom qissasidan ham misol keltiramiz degan joyda to'xtagandik, ya'ni. 22-betning avvalida aytadilar: "Fa innana na'lamu anna Fir'aun kana yasbahu abna'a bani Isroil." Biz bilamizki, Fir'aun Bani Isroil bolalarini suyar edi. Ya'ni Musa alayhissalom tug'ilishidan avval. Bu yerda qiziq bo'lganki, Musa alayhissalom tug'ilishidan avval Musa tug'ilmasin deb so'ygan Firavn bolalarni. Musa alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin esa endi bular Musoga atbo bo'lmasin deb so'ygan. Masalan, bugungi kunda ham hayotda kufr yurtlarida, hatto faqat kufr yurti, hamma dunyodagi mamlakatlarda shuni ko'rib turasiz. Odamlar o'ylaydi-da, dinga amal qilsak qamalamiz, dinga amal qilsak shu muammo keladi boshimizga deb. Yo'q. Mana Firavn tuzumlari o'shanda ham shunaqa bo'lgan. Dinga amal qilib ketasan bir kun deb ham qamaveradi. Undan qo'rqsiz, haligi nima qilmang. Dinga amal qilsamgina qamalaman yoki shu boshimga balo keladi deb o'ylamang. Yo'q, Fir'avnlar tuzumi shuki, birinchidan o'zi baribir bular bir kun shunaqa bo'lib ketadi deb qamab o'ldirib so'yadi.
ertaga bo'lib ketsa endi bo'lib ketdi deb o'ldirib so'yadi. Baribir shu ishini qiladi ular. Kishi o'zini mahrum qiladi xolos, u yaxshi bunday yursam ularga men yoqaman yoki shu ular nazaridan chetda turaman, dinga amal qilsam keyin ro'yxatga tushib qolaman degan narsa bilan kishi o'zini aldaydi xolos. Shu uchun ham Bani Isroil haligi Musa alayhisalomga dodlab o'rganda qolu o'zingna min qobli an ta'tiyana va min ba'di ma ji'tana degan. Sen shu juda bir shunaqangi bir bizga balo olib kelgan odam bo'ldingki, sen kelishingdan avval ham ozor chekdik, sen kelganingdan keyin ham ozor chekdik degan. Ana shu oyat ma'nosi shu. Muso kelishdan avval shu tug'ilmasin deb hammani o'ldirdi. Endi kelgandan keyin endi keldi deb hammani o'ldirdi. Ha bugungi kunda xuddi shunday. Haq ahli chiqmasin deb hammani o'sha ushlab qamagan, o'ldirgan, chiqsa keyin undan battar chiqdi deb hammani o'ldirgan, qamagan. Ana shunda musulmon odam zahrini kimga sochadi? Musulmonga sochadimi? Ha shu sen chiqding, shuning uchun shunaqa bo'ldi deb. Yo'q, mana shu Allohning qadarini tushunmaslik bo'ladi. Bu Allohning qadarini tushunish kerak. Kofirga zahringni soch, musulmonga sochma. Chunki kofir chiqmasdan avval ham qiladi, keyin ham qiladi mana. Mana aytayaptiki, Bani Isroil bolalarini so'yar edi. Musa alayhisalom o'sha yillarda tug'ildi. Albatta, u kishini himoya qilinish kerak edi. U kishi Bani Isroil bolalaridan bir bola edi. Ular so'yilayotganda hammasi. Fadabbarolloh subhanahu va taolo himoyata Musa. Alloh Musoning himoyasini tadbir qildi. Bu himoya Alloh uning onasiga vahiy qilishi bilan boshlandi. Vahiy ya'ni ilhom. Va uhayna ila ummi Musa an ardi'i. Alloh aytdiki, Musoning onasiga biz vahiy qildik, uni emiz deb. Xo'p, nega birinchi emiz deb vahiy qilgan Alloh? Ya'ni chunki Musa alayhisalom hali kelajakda boshqa emizuvchilarga harom qilinish kerak edi. Ya'ni boshqa hech kimni emmasligi kerak edi. Faqat o'zini onasiga o'rganish kerak edi. Shuning uchun Alloh aytganki, sen birinchi o'zing ko'kragingga o'rgatib ol uni. Emizgin. An ardi'i. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Agar unga qo'rqsang, bosib kirib tekshirishlar bo'lganda uyda ichini. Qani bo'ling bormi yo'qmi? Xususan chaqaloq yig'isi kelib qolsa. Agar shunga qo'rqsang, falqihi fil yam daryoga tashlab yubor. Uning kayfiyatini o'tdik o'tgan darslarda. Wala takhafi wala tahzani. Qo'rqma, mahzun ham bo'lma degan. Inna radduhu ilayk, biz senga uni qaytaramiz. Wa ja'iluhu minal mursalin. Va uni payg'ambarlardan qilamiz degan. Mursalin. Bular hammasi ilhom bilan bo'ldi, vahiy emas. Ayollarga vahiy kelmagan, ilhom bu shunchaki. Tush ko'radimi masalan, yoki xayolida shunday xayol keladimi, yoki bir ovoz eshitilishi mumkin masalan quloqiga. Uni Alloh gapirmasa-da bir farishta orqali, kimdir orqali Alloh eshittirishi mumkin. Bu mana sahobalarda ham bo'ldi-yu. Jabroil alayhissalom kelib Rasululloh bilan suhbat qilganda hali hadisda eshitib o'tirdi-ku sahobalar ham. Demak, farishta odam suratda kelib, gapirib-gapirib ketishligi ham mumkin. Xuddi shuningdek Ibrohim alayhissalomning oldiga kelgan mehmon farishtalar. U kishining xotini ham eshitib o'tirdi ularning gapini, bashorat berishdi, Ishoqni, Ismoilni, boshqani. Va Lut alayhissalomning uyiga kelgan farishtalar odam suratda, hatto kofirlar ular bilan gaplashdi. Demak, bu ajablanarli narsa emas. Qanday Alloh vahiy qilgan ayolga payg'ambar bo'lmasa desa, ana shunaqa uslublarda bir vahiy qilgan, ya'ni. Xo'p, endi mana shu narsa hozir bildiradiki, qarang, Musa alayhissalom Fir'avnni zulmidan qutulish uchun Fir'avnni qo'liga tushish kerak ekan, qarang. Aslida bu hali 00 bo'lingan vaqtga o'xshab ko'rinadi. Qo'lga tushish bizning nazrimizda nima tamom bo'lish vaqti. Bo'ldi, tugadi hamma narsa deb o'ylanadi. Yo'q. Allohning hisobida unday emas. Kerak bo'lsa odatda qo'lga tushish xalos bo'lish vaqti bo'ladi. Kishi shuning uchun qo'ldan kelgancha tadbirni qiladi, ehtiyotni qiladi, maxfiylikni qiladi. Shunga qaramasdan nimalar durib bo'ladi-da, baribir kun qo'lga tushadi odam. O'shanda bilsinki, Allohning bu tadbiri bu. Allohning tadbiri. Va hatto gunohkor bo'lsangiz ham o'shanda nomid bo'lmang. Allohning tadbiri bu deb o'zingizni umidlantiring. Masalan, birinchi agar shunda odamda iymon bo'lsa, iymon odamni shunda malomat qilib ketadi-da birdaniga. Sen shu gunohga botib ketganding-da, ana shu Allohning balosi keldi senga deydi. To'g'ri. Shuning uchun istig'for ayting, tavba qiling, ibodat qiling. Mana Yunus alayhissalom qilganidek. Lekin shuni bilingki, agar o'sha narsa sizga balo bo'lib ko'rinayotgan, gunohingiz uchun kelgan bo'lib ko'rinayotgan bo'lgan taqdirda ham, agar siz iymon yo'lida shu holatga tushayotgan bo'lsangiz, undan keyin ham yana shu yo'lda davom etish niyatingiz bo'lsa, bu sizga oxir yaxshilik bilan tugaydi.
Hozir yomonlik bo'lsa ham, hozir gunohingizga jazo bu balo kelgan bo'lsa ham, oqibat yaxshilik bilan tugaydi. Mana Yunus alayhissalom qissasida qarang. Yunus alayhissalomning xatosi sabab shunday bo'ldimi? Ya'ni baliqni qorniga yutildimi? Xatosi desak-da, endi ta'bir joiz bo'lsa. Xatosi degan o'sha qavmiga bor hamming deb ketibordi. Xo'p, shu baliqni qorniga yutildi, yutgandan keyin gunohiga tavba qildi, istig'for aytdi. Lekin oqibat nima bo'ldi? Qo'lga tushish muvaffaqiyat vaqti edi. Qarang, qo'lga tushish muvaffaqiyat vaqti edi. U kishi shu qavmidan bezor bo'lib, bular baribir iymon keltirmaydi ekan deb ketib yorib, qo'lga tushyapti-da baliqni qorniga. A keyin baliq u kishini olib chiqib tashlayapti qiyinchilik bilan. Lekin qayerga olib chiqib tashlayapti? Alloh taolo oyatda aytdiki, "Farsanahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu bih" degan. Yunusni biz 100 ming, balki undan ham ziyod odamlarga undan keyin rasul qilib jo'natdik, hammasi iymon keltirdi degan. Istisnosiz hamma iymon keltirgan qavm Yunus alayhissalom qavmigina bo'lgan. Allohning Qur'onida shuning uchun boshqa qavmlarga misol qilgan, Yunus qavmiga o'xshab hamming iymon keltirsang bo'lmasmidi degan. Demak, hozir qarang mana, gunoh bo'lsa ham, xato bo'lsa ham, yo'lingiz, maqsadingiz Allohning roziligini topish yo'lidamisiz? Ana shunda oqibat sizniki bo'ladi, xursand bo'ling yani. Mana Yunus alayhissalomniki mana. Oqibat o'sha o'ylangandek bo'ldi mana. Odam alayhissalomni qarang, yema dedi mevani, yedimi? Ha, qo'lga tushdi yegandan keyin, chiqdi dedi, quvdi jannatdan Alloh taolo. Nima bo'ldi shu bilan? Endi hammasi yomonlik bo'lib tugadimi? Yo'q. Mu'minga kelgan balo, garchi gunohi uchun kelayotgan bo'lsa ham, u agar mu'min haq yo'lda sobit bo'lsa, vaqtincha balo xolos, oqibat yaxshilik uni. Odam aytsam, jannatdan chiqqani bilan nima bo'ldi? Jahannamga o'tib ketdilar, navz bilan. Yo'q. Balki minglagan, millionlagan, ehtimol milliardlagan o'zlariga qo'shib shuncha atboni jannatga olib kirdilar qaytib mana. Bitta odam endi qarang, nechta ming minglagan odamga aylanib jannatga kiryapti endi. Ana shu mu'minning ishi qiziq deganliklar Rasululloh so'zlarini tasdiqi. Qiziqda haqiqatdan bu qarang. Alloh sizga gunohingizga balo bersa-da, u ham sizga yaxshi bo'lsa aslida oqibati. Ana bu juda kerak narsa. Odam ya'ni yo'lda davom etishligiga umid beradi bu. Xo'p, shunga o'xshash masalan kishiga endi hayotda shuning uchun ham bashorat kelsa, shuni bilingki, uni zimnida balo keladi. Balo kelsa bilingki, uni zimnida bashorat keladi. Ikkalasi bir-biriga bog'liq narsa. Yana takror aytaman. Bashorat kelsa sizga bitta xush xabar, bilingki balo keldi degani. Bashorat kelsa balo keldi, ha, bashorat kelsa balo keldi degani. Xo'p, balo kelsa bilingki bashorat keldi degani. Mana hozir bu yerda qarang. Yunus alayhissalomga balo keldimi? Baloni qornida, ha, bashorat keldi o'z navbatida. Undan keyin iymon keltirgan qavmini berdi Alloh. Odam alayhissalomga balo keldimi? Ha, o'z navbatida buning ichida bashorat keldi. Minglagan, millionlagan odamlar qo'shilib jannatga kiradi u kishi bilan. Balo keldi degani bashorat keldi. Musa alayhissalomga balo keldimi? Hozir mana qarang, oqib ketdi daryoda. Balo axir bu. Onasi yuragi yorilib qoldi, uni tamom bo'ldi onasi. A balo ichida aslida bashorat kelgandi. Shuning uchun aytdiku, bashoratlar, xushxabarlar, muvaffaqiyatlar, nusratlar, ya'ni balolarda ichida tug'ilib keladi. Shuni o'z birdaniga urchib keladi u. Mana Maryamning qissasini qarang, shunga yaqqol bir misolni ko'rasiz. Alloh taolo Jabroil alayhissalomni jo'natdi. Jabroil alayhissalom keldida Maryamga bashorat beryapti. Ey Maryam, innalloh yubashiruki, Alloh senga bashorat beradi. Bi g'ulam, bir bola bilan bashorat beryaptiki, uning ismi Iso ibn Maryam. Alloh taolo Jabroil alayhissalom jo'natdi. Jabroil ham kelib shunday dedi. Qarang, bashoratmi bu? Aslida ana shu bashoratni zimnida katta balo kelgandi. Balo shu darajadaki, Maryamga bashorat kelyapti. Balo shu darajada bo'ldiki, keyin Maryam tug'ayotgan paytida aytayaptiki, "Ya laytani mittu qabla hada va kuntu nasiyan mansiya." Qani edi shu o'lib ketsam shu kundan avval unutib yo'qolib ketsam deyapti. U qarang, balo bu hozir mana. Bashoratni ichida balo keldi. Endi balo kelganda bashorat keldi o'z-o'zidan. Ya'ni balodan keyin Alloh birdaniga yana aytayaptiki, "La taxofi va la tahzani." Sen xafa bo'lma degan. Maryam nimaga bunday degan o'zi? Ya'ni o'lib ketsam qani edi bu kunimdan degan. Faqat tulg'oq azobidan emas. To'g'ri, tulg'oq azobi ham shunday bo'lgan. Lekin endi men nima degan odam bo'laman? Men hozir bolani ko'tarib borib odamlarga nima deyman men? Qayerdan tug'ding bu bolani deydi. Bu tarixda misli uchratilmagan narsa edi ya'ni. Nima deyman odamlarga men? Ya'ni kimdan tug'ding? Shu aytdi ham borib. Endi ustiga Maryamdek shunday pokiza qiz, ibodatlik, taqvodor, hamma tanigan qiz bola ko'tarib kelgan odamlar ya uhta Harun, makana abuki imro asawi va makanat ummuki bagiya. Ey Harunning singlisi, u otang yomon odam emas edi-ku. Onang ham buzuq masada degan. Sen nimaga bunaqa bo'lding? O'ylab ham o'tirmay odamlar birdan sen buzuq ekansan deyapti mana. Yahudiylar shundan u kishini mana zoniyaga chiqardi, navzubillah. Xuddiki shiyalar Oysha onamizni zoniyaga chiqargandek.
Yahudiler Meryem'ni zaniyeye çıkarken. Şu üçün hem iman keltirişmedi İsa ibn-i Meryem'e. Bu Valadizna değil Yahudiler ona. İsa ibn-i Meryem'e. Euzubillah. Yedi, bana şu balo yedi bana karıya. Allah yedi ki şu aslında başarat senge de yaptı. Kuryapsız mı bana? Kendi bağlılık narsala birbirine. Demek hayatınızda siz ham Allah yolda bulsayız. Ocu barca hareket kılarsınız. Lekin o şey muamma göçüşkeniz de bilin ki bu başarat kildi. Vakt fakat az yine. Mesela az yine bir vakt yani. Hop. والتقييم الحركي لهذه العملية يبرز الدقة المتناهية التي تمت بها فقد أمر الله أم موسى أن تردعه لأن الله سبحانه بعد ذلك حرم عليه المرضع كلها. من يبردك حركة قيمة نقلين بو عملية حركتنا يعني الله بو عملياني يعني عملية ديانا من شو ريجاني اشتي موسى عليه السلام بركتش اشتي ده قندي أولتجاني نقلين حركتنا qanday daqiq, nihoyatda nozik suratda Alloh tadbir qilib qo'ydi, deyapti. Shunday suratda tamomiy bo'ldi. Alloh Musoning onasiga buyuryapti birinchi, emizasan, deyapti. Nega? Chunki Alloh taolo shundan keyin Musoga boshqa emizuvchilarni harom qilgandi. Harom qilgan degani, ya'ni boshqani qabul qilmaydigan qilib qo'ydi. Toki onasining emizishi uni to'yishiga sabab bo'lsin. Boshqalar unga harom bo'lib turgan vaqtda. Onasini tanisindan keyin qaytib kelib emgandan keyin كما أن الله سبحانه وتعالى جعل اليم يشارك في تنفيذ هذه العملية. خد شنيك الله تعالى شو عملياتنا إجراء قلنش ده يعني موسى عليه السلام بير كتلنش قصص ده. داريو شون ده اشتراكي تيدين قلب قويده. يعني داريو شو يرد أول برا موسى عليه السلام. نبغى مثلا موسى عليه السلام أنا سجيت من أبى تشرب كتسين فرعون إيش يجين تيجي. يوك داريو أبى تشرب كتاده. نيجا حتى تنقطع كل الخيوط التي قد يتوصل بها آل فرعون إلى معرفة المكان الذي جاء منه موسى. تاكي موسى كيلجن جايد تابولش ليدا فرعونين خاندانين هم إبلار أزولسون. يعني موسى عليه السلام إسس كيسن داريا دا أخ كيجن لكن قيبر دا آدم يجني كراس. خصوصا أول زمان دا هم شو داريا نيل دا أطراف دا من مصر دا. چونكي باش جايد حيات يوك هم يوك چول. أنا شير دا حيات بولارد فقط. اون أطراف دا مينلجن يولار. Qaysi bir uydan gumon qiladi. Tamam, orqasi uzilib keldi Musa alayhissalom. Yo'qoldi tagi mutlaqo qayerdan kelganligi. Topish mumkin emas edi bu yerda ya'ni. Yo'lda olib kelib tashlab ketsa biroq ko'rib qolar edi. Izini topar edi masalan. Va ma'rifati haqiqati Musa alayhissalom haqiqat bilinmasin dedi mana. Alloh shunday maxfiylik bilan olib keldi. Fakana amrulloh ilal yam. Alloh shu daryoga amr qilgandiki falyulqihil yamu bisahil. Daryo uni sohilga tashasin. Ya'ni daryo ham o'rtasidan oqmaganda sekin qirg'oqdan oqib kelavergan daryo. Beshikda olib. Daryo qirg'oqdan oqizib kelyapti beshikda. Toki hali bunday o'rtada o'rtada emas, chetda oqib kelganda odamlarga ko'rinsin ya'ni. Wa fil waqti allazi yaltaqitu fihi al fir'aun Musa fil yam yulqi la alayhi muhabbatan minhu. O'z navbatida. Ana bu fir'aun xonadoni Musoni tutib olgan paytda daryodan Alloh shunda Musoniga o'zidan bir muhabbat tashlab qo'ygan yana. Ya'ni shirin bola qilib qo'ygan. Juda chiroyli bola qilib qo'ygan. Alloh taolo u kishini yoqimli, istirali qilib qo'ygan. Ko'rgan odam mehr tushadigan. Shuning uchun haligi juda mehrli bo'lgan mana bu Fir'avnning xotini Asiya qalbi pok toza edi-da, u toshga aylanib ketmagan xotin edi. Birdaniga olib qo'shib bola qilib olaman deb oldi. Shu darajada Alloh mehr tashagan ekanki, qarang Musa alayhissalomning yuziga. Hatto mana toshbag'ir Fir'avn ko'rsa ham uni. To'g'ri, boshini silab o'pib, yaxshi bo'lacha ekansan demadi, lekin o'ldirmadi baribir. Ana shu mehr sababidan. Bu kunda xuddi shunday. Alloh sizga mehr tashasa yuzingizga. Yuzingizga. Haligi tog'ut kofir bo'lsa ham shunda yuzingizga sizni qarab tik turib sizga bir haqorat yoki boshqa narsa qilishga nimasi dosh bermaydi, qalbi dosh bermaydi. Ko'ziga tik qara olmaydi. Agar Alloh sizni yuzingizga mehr tashlasa-da, ya'ni Allohni o'zini nuri u, ya'ni. Va shuning uchun ko'zingizni bog'lab qiynaydi, qiynasa ham keyin. Qarasangiz tik qara olmaydi ko'zingizga. Ko'z ko'ziga dosh bermaydi. Bu shuni tasdig'iki, chunki u ham odamda u ham, unda ham yurak bor unda ham. Qanchalik toshbag'irga aylanib ketgan bo'lmasin, unda ham yurak bor baribir mana. Fir'avn bo'lsa ham to'g'ri, sizni boshingizni silamaydi, lekin qisman qandaydir rahmi keladi. Mingda bir foiz bo'lsa ham. Ana shu o'zi sizni keyin hayotingizni boshqa tomonga qarab burilib ketishiga sabab bo'ladi. Ya'ni o'ldirib yuborilmoqchi bo'lgan vaqtingizda qisman rahmi keladi-da, qo'y o'ldirma shuni.
nimadir o'zi ham bilmaydi o'zicha. Nimadir rahmi keladi. Ha, yana bir senga bir imkoniyat beramiz deydi. Senga yana bir imkoniyat beramiz deydi. Ha, aslida o'sha imkoniyat sizni hayotingizni hal qiladigan, uni hayotini hal qiladigan imkoniyat bo'ladi. Xuddiki mana shu Firavn qissasi bilan Musa alayhissalom qissasida bo'lganidek. U siz shunda qo'rqmang, bular bir marta imkoniyat berdi menga, endi bo'l to'xtashim kerak men. Chunki agar yana bir qo'lga tushib qolsam, endi boshqa imkoniyat bermaydi menga deb. Yo'q, o'sha bir marta imkoniyatni uni o'zi bergani yo'q. Uni tilida Alloh sizga berdi. Yana siz Allohning yo'lida bo'lsangiz, yana bitta imkoniyatni beraveradi sizga. Musa alayhissalom mana hozir shu yerda qutulib ketgan bo'lsa, keyin qutulmadimi? Keldi-ku mana katta bo'lib yana Firavnning oldiga. Qutuldimi baribir yana? Musa alayhissalom o'ylayotgandiki, yo'q, endi o'ldiradi borsam, ey Robbim degan. Yo'q, endi o'ldiradi aniq degan. Alloh aytdiki, "Yo, o'ldirmaydi, bo'g'a qo'rqma" dedi. Keldi haqiqatdan ham qarab turib, "Yana sen keldingmi?" degan. Men kutib oldim shunaqa deb. Kechagina qilgan qilmayin qilib qochib ketgandi-ku, yana keldingmi degan. Shu uchun bu narsa juda ajoyib Allohning tadbiri. Tog'utni sizga mehri qo'zg'amaydi, to'g'ri. Firavnni mana mehri qo'zg'amadi Musa alayhissalomga. Lekin qisman sizni o'ldirib yo'qotib yuboradigan darajaga bora olmaydi. Uni o'zi uddala olmaydi. Firavn xuddi shunday bo'ldi. Alloh u kishiga Musa alayhissalomga anaga oyatda aytganki, "Fa alqaytu alayka mahabbatan minni." Oyatda Musa alayhissalom katta payg'ambar bo'lgandan keyin xotini bilan kelayotgan paytda Musa alayhissalomga Alloh vahiy qilib, bir boshdan keyin eslatib chiqqan mana shu narsalarni, "Ey" degan. "Sen chaqaloqligingda kim shunday qildi? Katta bo'lgandan keyin kim shunday qildi? Kim senga o'zidan muhabbat tashadi?" Nimalar, nima uchun Alloh bularni eslatgan Musa alayhissalomga? Ya'ni, "Ha, xuddi shu narsalarni yana men qilaman, bor" deyish uchun. Shunchaki minnat emas bu. "Xuddi shu narsalarni yana men qilaman, sen bor" degan. "Va alqaytu alayka mahabbatan minni" degan. Xo'p. فَلْيُلْقِهِ الْيَمُّ بِسَبَبِهِ وَفِي الْوَقْتِ الَّذِي يَلْتَقِطُ فِيهِ آلُ فِرْعَوْنَ مُوسَى مِنَ الْيَمِّ يُلْقِي اللَّهُ عَلَيْهِ مَحَبَّةً مِنْهُ الله أكشيغا أوزدان بر محبت تاشلادي وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني ديان الله ايتيبت منا طه سوره 39 آيات سينغا من أوزمدان محبت تاشلادم بو محبت مؤمنن قلبيغا حقيقي محبت بوب كيرادي كورغان مؤمن اوني ياخشي كورادي كافرنين قلبيغا بولسا قسمان بر شفقت بوب كيرادي U shafqatni ular har xil narsa uchun yuyadi. Kimdir masalan, yosh bola ekan hali qo'y deydi. Kimdir aytadiki, bolasi bor ekan qo'y deydi. Kimdir aytadiki, ha yana bir imkoniyat ber endi bir bilmabdi, yana shoshqaloqlik qildi deydi. Har xil narsalar ya'ni. Aslida esa eng katta asos birda Alloh o'shanga o'zidan bir muhabbat tashlaganligi bo'ladi. Ya'ni Allohning nuri ya'ni. Va alqayta alayka mahabbatan minni walitusna ala ayni degan. Sen mening ko'zimda ulg'ayishliging uchun shunday qildim. Buni ikki xil tafsir bor. Mening ko'zimda ulg'ayishliging uchun degani birinchisi arablarda haligacha gap bor-ku. Bir odamni juda yaxshi ko'rsa, juda mehribon bo'lsa o'shanga ala ayni deydi. Uni Misrda ham ishlatadi-ku shu gapni. Ala ayni deb ko'ziga ishora qiladi. Bu degani ko'zimni nurusan degani. Bizda masalan bosh ustiga deydi-yu. Arablarda shuni ala ayni deydi. Ala ras va ayn deb ikkalasini ham ishlatadi. Bosh ustiga va ko'z ustiga degandek qilib ya'ni. Xo'p, endi Allohni mana bu yerda Musa alayhissalomga aytgan so'zning bir ma'nosi shu. Ya'ni mening ko'zimda ulg'ayishing uchun degani, ya'ni mening ana shunday ko'zimni nurudek bo'lib ulg'ayishing uchun. Ya'ni Alloh qay darajada muhabbat qo'yganligini bu yerda Musa alayhissalomga aytyapti. Ya'ni Alloh shu darajada muhabbat qo'ygandiki, bu Musa alayhissalomga uni ana onasining uyida qo'rqib, pisib, qiynalib katta bo'lishini istamayman men seni deyapti. Meni sen shunday katta bo'lishingni istadimki degan, valitusna degan. Mening ko'zimda katta bo'lishingni istadim. Mening ko'zimda degani shunday erkatoy qilib katta qilishni istadim seni degan. Qanday qilib? Ana Firavn xonadonida yegan oldi, yemagan ketdi. Firavn ta'minlab turibdi uni. Xotirjamlik bor. Qo'rqib pisib yana uni hozir chaqaloqligida daryoga yashirib o'tiradi onasi, xo'p. Katta bo'lsa qayerga yashirardi ertaga? Bo'lmasdi unaqangi ish, uzoqqa bormasdi. Har kun qo'rqqan vahima yo'q, ala ayni deyapti. Sen mening ko'zimdasan deyapti Alloh taolo. Ikkinchi ma'nosi mening rioyamdasan degan. Ya'ni mening rioyamda katta bo'lishing uchun ana shunday tadbir qildim senga deyapti. Ana yuqorida aytganimizdek, balo zimnidagi ne'mat bu. Balo keldi, onasi yuragi yorilib ketdi, daryoga oqib ketdi desa. Aslida ichida ne'mat kelgandi uni. Xo'p.
ثم كانت المتابعه سرا لموقف موسى بواسطه اخته sonra Musa aleyhisselam'ı kuzatışı bu ham sır buldu opasının vasıtasıyla yani anası Musa'nı kuzatış için opasını jönetti ki onun aytdı openga degan qussiy degan bor daryon ketidan borchi qayerga borgan kim nima qilgan ko'r tez degan ha fabasurat bihi anjunub u qiz ham aqlli qiz edi bor dod voy qilib men singlim ukam bo'ladi shu bo'ladi deb olib kelmagan chetdan kuzatib turgan borib begonadek bo'lib fabasurat bihi anjunub qarang odamni mana shunaqa hozir yosh qiz bu ham nima ularda shunaqa tadbir qilgan tarbiya qilgan ha bizda masalan hozir bolalar nafaqat bolalar kap katta odamlar ham bu narsani eplamaydi aytamiz u qayerda bo'lsa vaqillab qovun tushirib bir narsalar gapirib o'tiradi kap katta xotinlar bolalik xotinlar bunaqa qizchalar emas hali vaqillab har balon gapirib o'tiradi nimaga shunday chunki ana shu ana shunaqangi iymoniy hayotni kechirib iymoniy hayotda yashab burun yerga ishqalmagan odam iymoniy hayotda yashashligi eng katta foydalardan biri tarbiya topadi ana shunaqangi narsalarni o'zi hayot o'rgatadi unga keyin u hayot unga o'rgatmasa u gap befoyda baribir bir joyda vaqillab qo'yaveradi ana u opasi bu hayotni ko'rgan bu qiyinchiliklarni nimalar bo'layotganligini ana shu uchun bu onasi unga aytsin aytmasin o'zidan bilib shu ishni eplayapti borib sekin chetdan begona opadek bo'lib kuzatib o'tiribdi mana fabasurat bihi an junub degan chetdan borib kuzatib o'tirdi otakallamat maa ali firavn borib keyin firavn xonadonidagilar bilan gapirlashgan bunga ham katta bir yurak kerak borib gaplashgan o'shani bo'lmasam baribir qo'lidan hech narsa kelmay qarab o'tiraveradi nima bo'lar ekan deb duna an tuxbirahum taban annaha ukhtu tabiiyki u opasiligini aytmasdan turib gaplashdi borib faqolat aytdiki borib hal adullukum ala ahli bayti yakfulunahu lakum men bir sizlarni ahli baytga olib boraymiki shu sizlarga kafillik qilib beradi shunga inagalik qiladi degan duna an tuxbirahum anna albayta almaqsuda huwa baytu unda ham xabar qilmadi albatta shu u maqsad qilayotgan uyi o'zini uyi ekanini va Musa shunday qilib onasiga omonlik himoya bilan qaytib keldi shunday bir nozik quvvatlik amaliyotdan keyin mana tusbitu diqqataha bu shunday amaliyotni mana diqqatligini isbot qildi daqiq amaliyot bo'lganligini va quvvati mana ta'kidliligini qanday quvvatda ekanligini isbot qilindi min xilali qawlillah ollohni mana shu so'zini orasidan bo'ldiki bu tadbir yaquzuhu aduvun li va aduvun lah degan mana yuqorida aytilgan gapi uni Musoni mening va u Musoning o'zining dushmani uni oladi qo'lga oladi ushlaydi uni aytdiku yuqorida gohida ana shu qo'lga olinish ushlanish najot vaqti bo'ladi ozgina qiyinchilik bilan faqat ya'ni Abu Qotada shayx Abu Qotada aytib beradi Britaniyada qochib odamlarni uyida yashab yurdim deydi bolalari o'zi tasavvur qilaverasiz bu holatda qiyinlik qanaqa qiyinchilik borligini hali u birodarnikida borib berkinib yashardim Britaniyada qanaqa kuchli endi bu kuzatuv hali unikiga borib yashardim odamlar ham oxir qolmadi hech kim o'sha borib yashagan berkinib yashagan joy degan endi hech kim haydamaydi uyidan u qolmadi berkinib yashashga boshqa joy qolmadi degan shundan keyin o'zim ham bezor bo'lib ketdim bunaqangi hayotdan bor bordim bilganini qildim bitta uy oldim turaverdim kelib ushlab kelsang ushlab ketdim degan oradan bir hafta bir oy o'tib uyni kechqurun buzib kirishgan Britaniyada buzib kirib olib ketishgan qamashdi 18 yil qamalgan Britaniyada tasavvur qilyapsizmi 18 yil u bu infirodiy qamoq bo'lgan Britaniyada bitta o'zini bitta kameraga olib kirib tashlaydi betonda yotadi 18 yil o'tirgan bu bir umr degani bu umr bu 18 yil u orada xotin bola chaqasini ko'rmagan u orada u butun dunyodan uzilgan hatto shu darajadaki endi u yerda ham omon eson o'tirilmagan baribir to'g'ri anaqa Britaniyada boshqada qiynoq azob bo'lmasa ham ruhiy azob qiynoqlar bor ya'ni piching gaplar shunaqangi seni chiritamiz qamoqda chiqmaysan sen endi xususan masalan qamoqda bir o'tirib ko'rsangiz bilasiz bir oy yarim oy vaqt o'tavergandan keyin ana shunaqa gapni eshitish sizga eng katta azobga aylanadi bo'ldi sen chiqmaysan degan seni chiritaman ana shu yerda degan gap u undan og'ir gap bo'lmaydi sizga xususan bir yil o'tsa yana shu gapni aytilaversa sizga ikki yil o'tsa bo'ldi sen ko'rmayapsanmi ikki yil o'tdi chiqmading sen chiriysan shu yerda uch yil to'rt yil besh yil o'n yil o'n sakkiz yil tasavvur qilyapsizmi 18 yil endi bundan ham yomoni o'shanda shayx aytadida o'zi ham ya'ni
qanday harakat qildik dedi. Nima bo'lsa ham mayli shu yerda o'tiraylik, 18 yil o'tirsak o'tiraylik, o'sha Urdunga berib yuborman biz dedim. Anaqa inson huquqlariga murojaat qilingan, boshqaga murojaat qilingan, berib yuborma anaqa Urdunga. Nega? Chunki arab davlatlari ma'lumki, u qamoqqa tushish degan tamom edi, odam xarob bo'ladi. Yani azob u. U shunchaki qamoqda o'tirish emas, o'zimizdekidan battar. Olbor tokka qo'yadi, qiynaydi, azob beradi, hammani gapirtiradi, soddaydi, kim tanishing kim, uni tanisam, buni tanisam, hammasidan gapirib berish kerak, tamom. Ana shu nima qilsa ham ana shu olib ketmasin. Oxiri keyin mana Yordaniya hukumatı podshosi xos o'zi bitta samolyot jo'natib, Britaniya bilan kelishib olib keltirgan. Xo'p bo'ldi, qiynamaymiz, ber bizga degan, o'zimiz qamaymiz, olib keltirgan. 18 yildan keyin olib kelib Yordaniyada qamalgan. 1,5 yil, 2 yil vaqt bu yerda o'tirib oxiri keyin nima bo'ldi? Allohning tadbiri bilan chiqarib yubordi. Endi to'g'ri aytiladiki, masalan, shu davlatga qarshi gapirmaysan bo'ldi deb. Nima olingan undan? Shuning uchun ham davlatlarga qarasangiz bugungi kunda o'sha xosatan o'zi turgan joyiga yomonlamaydi, umuman kinoya qilib gapiradi. O'zi turgan joyida yomonlamaydi. Bu yerda ulardan o'zi ba'zi foydalar bo'ldi, bir ishlarni qildirib olmoqchi bo'ldi ular bu orqali. Nima bo'lganda ham oradan 1 yil vaqt o'tdi, 1 yil vaqt o'tdi, chiqib ketdi. Qarang, u odam qanday qo'rqqandi shu vaqtda. Hozir borsam tamom bo'ladiki hamma narsa degan edi, lekin aslida o'sha faraj vaqti edi bu. Dushman ushlash vaqti aslida o'sha faraj vaqti edi. 18 yildan beri kutilgan vaqt o'sha edi, agarchi endi battar bo'ladi o'ylagan bo'lsa ham. Ana bu Allohning so'zini mana tasdiqiki, ya xuzuhu aduun li va aduun lah degan. Uni ham dushmanim, meni ham dushmanim olib ketadi uni. Olib ketish degan o'sha muvaffaqiyat vaqti keldi degani. Hozirroq qiyinchilik bo'ladi, qancha bo'lsa ham, kimgadir uzoqroq, kimgadir yaqinroq, lekin o'sha asli muvaffaqiyat vaqti bo'ladi. Xo'p, faqat balog'ul amru an yuslima Musa, an yusallam Musa ila ali Fir'aun li yatahaqqaqa lahu an-najat. Mana ish shu darajaga yetdiki, Musa najot topish uchun Fir'aunga topshirilish kerak bo'ldi mana. Qarang, yuqoridagi gap tasdiq mana. Gohida najot, o'sha topshirilish bo'ladi mana shular. Ulardan najot topish uchun ularga ushlab topshirilish kerak edi deyapti mana. Oqotgan hada ta'kidan li qiymati sirriya fi himayati Musa bi waqi'ihi al-fardi. Endi Alloh Musa alayhis solom hayotida mana shunday uslubda olib kelganligi, kishini shaxsiyatini voqiligida sirriy uslubda himoya qilishlik qiymatini qanday darajada ta'kidli bo'lganligini bildiradi. Ya'ni nima bo'lganda ham Alloh kishini sirriy uslubda yetishtirib chiqarishligini istadi, ya'ni. G'ulom qissasi ham xuddi shunday bo'ldi. Qanday g'ulom o'sha darajagacha bora oldi? Ya'ni rohibdan ta'limni olib, keyin haligi xalqni o'ziga jalb qilgan bu asnoda u. Qissan davomida keladi, haligi kasallarni davolab, ko'rlarni, peslarni hamma xalqni o'ziga javolab, jalb qilib, o'ziga atbo orttirib olganda, Allohning haq ahliga eng katta bergan yordami ana shu bo'ladi. Haligi kofir tog'ut g'ofil bo'lib turgan holatida siz o'zingizga bunday atbo yig'ib olishligingizga Alloh tamkin berib qo'yadi. Ana qisman tamkin degan ana shu. U vaqtda ular sizni o'ylamaydi. Bu unaqangi nima narsa emas deb o'ylaydi. Ya'ni xolisak bugunoq yo'q qilamiz o'ylaydi. Ana shu joyda ular aslida o'zi yo'q bo'lgan bo'ladi. Hamma tarixda shunday bo'lgan. G'ulomda ham shunday bo'lgan. Hamma o'ylaganki, ha bu o'zi podshohning sehrgariniki, shogirdiki bu o'zi. Ya'ni bu shu sehr qilyapti shekilli. Sehr bilan davolay berib tush shekilli hammani. Ha desa g'ulom ham shunday deb qo'yaveradi kerak bo'lsa. Ha shu endi sehrgarimiz. Davolab yuribmiz-da odamlar. Musa alayhissalom xuddi shunday. Ha desa, nima mana yuribdi bu yerda? Ha, u Fir'avn o'zini xonadondagi ushlab olishgan uni. Bunaqa qissalar ko'p, ya'ni. Xo'p. Amma qiymatu sirriyati fi himayati waqi'i ad-da'wa fatakshifuhu lana ayatul Qur'an va naktashifu bi tilka al-ayat wujud tanzimin sirriyyin daqiqin fi da'wati Musa va wujud ad-dala'il al-maddiyati alayhi. Ammo da'vat voqeligidagi himoyani qay darajada sirri bo'lgani, ya'ni Musa alayhissalom da'vat qanday sirri bo'lganligi bizga buni Qur'onning oyatlari bilan ochib beryapti. Va o'sha oyatlar qay darajada sirri bir nizom bo'lganligini bildiradi. Musa alayhissalomning da'vati o'rtasida va mana shunga moddiy bir dalillar borligini bildiradi. Ya'ni aytmoqchiki, Musa alayhissalom nima bo'lganda ham Bani Isroildan bo'lgan yigit edi. Payg'ambar bo'lmasa ham Allohni tanirdi u kishi. Shuning uchun ham haligi odam bir mush urib o'ldirib qo'ygan paytda "Ey Robbim" deb nido qilgan Alloh azza va jallaga Musa alayhissalom. Ya'ni Bani Isroilda iymon bor edi. Ular haligi kutar edi, bir payg'ambar keladida ana shu Fir'avnning zulmidan bizni ozod qiladi deb kutar edi ular. Musa alayhissalomda demak ana shunaqangi fitratiy iymon bor edi.
Ana shu iymondan foydalanib Musa alayhissalom Fir'avn xonadoni ichida Fir'avn xonadonidagi 4-5tasini o'ziga moyil qilib bo'lgan bo'lgan. Payg'ambar bo'lishdan avval ham. Shuni nazarda tutyapti. Payg'ambar bo'lishdan avval ham o'zini ana shu aqidasiga muvofiqlashtirib bo'lgan o'ziga o'xshaganlarni. Xo'p, mana shunga bir moddiy dalillar bor deyapti. Ana shunga moddiy dalil degan, ya'ni voqelikdan dalil. Masalan, Fir'avn xonadonidan bo'lgan bir kishi iymon keltirgan qissasi. Asol oyatda aytgandek, G'afur surasining 28-oyatida qola rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktubu imanahu ataqtulun rajulan yaqul robbi alloh. Fir'avn xonadonidan bo'lgan iymonini bekitib yurgan bir odam aytdiki, "Asizlar Robbim Alloh degani uchun bitta odam o'ldiraverasizlarmi?" dedi. Qayerdan iymon keltirib qoldi bu odam? Fir'avn xonadonidan bo'lgan odam. Demak, aslida Musa alayhissalom bilan o'zi bu odamni aloqasi sirri bo'lgan avvaldan. Musa alayhissalom kelib keyin buni iymonga chaqirib da'vat qilgandan keyin yaqin bo'lganda unga. Iymon keltirgan bu odam va iymonini yashirib yurgan. Mana shuni aytyapti. Bu qay darajada sirri bir tanzim bo'lgan. Ya'ni bu nizom bo'lgan bu. O'zi Firavn xonadonining ichidan yemirilgandi o'zi. Xotin iymon keltirgan, uni oldi bittasi iymon keltirgan mana. Bu odamlarda iymon nimaga foyda beradi? Mana yuqorida aytganimizdek, to'g'ri yo'q qilib yubormaydi Firavn tuzumini. Bunaqangi bitta xotin iymoni yoki bitta shunaqangi zolimni xonadondagi bitta odam sizga moyil bo'lishi, iymon keltirishligi u tuzumni yo'q qilib yubormaydi, lekin o'shani tug'yonini haqni yo'q qilib yuboraman degan quvvatdan sal pasaytiradi. Uni foydasi shunda. Alloh shuning uchun chiqaradi bunaqangi odamlarni. U ana Yusuf alayhissalom qissasini ham qarang. Akalar hammasi xudbinlik qilib o'ldiramiz, tamam, olib borib o'ldirib yo'q qilamiz deb turgan paytida bittasi chiqdi-da, sal qalbi yumshoqroq mana. Aytdiki chiqib, "La taqtulu Yusufa." O'ldirmanglar, qo'yinglar shu bechora bolani dedi. Ana shunday ozgina shafqat butun taqdirni o'zgartirib yubordi. Yuqorida aytgan gapimning ma'nosi shu. Alloh tog'utni, zolimni qo'liga sizni tushirib qo'ysa, namuz billah. Ana shunday ozgina shafqat tashasa, o'sha bilingki, tamom yutuqsizniki degan. Yutuqsizniki degani. Ozgina shafqat tashasa. Ana akalardan biri aytdiki, "La taqtulu Yusufa." O'ldirmanglar shu bechorani dedi. Va alquhu fi g'oyabatil jub. Otvoringlar shu chuqurga undan ko'ra. Olib ketar bironta o'tgan qaytgan karvonlar, o'zi yo'q bo'ladi shu bilan. Ana shunday ozgina shafqat mutlaqo taqdirni bir yubordi, boshqa tomonga qaradi. Yusuf alayhissalom shundan qutulib ketdi. Musa alayhissalom ham xuddi shundan qutulib ketdi mana. Xuddi shundan. Ha, Firavn xonadonidan ham xuddi Musa alayhissalomga nisbatan xuddi shunday bo'lyapti hozir. Firavn xonadonidan bo'lgan odam Firavnni yo'q qora olmayapti, to'g'ri, mo'min odam. Lekin aytayaptiki, "A, bitta endi Robbim Alloh degan uchun o'ldiraverasizlarmi? Qo'yinglar, shuni o'ldirmanglar", deyapti mana. Shuning uchun ham bugun kunda masalan kishining qo'lidan mana shu narsa kelsa, bu bilan nima o'zgarardi demang. Haligi fikrlar masalan gohida o'zimiz ham shunaqa fikrlar edik-da. Gohida. Endi bu narsani mana tan olish kerak. Bu haqiqatdan o'rni bor. Ya'ni kishi haligi axborot orqali, boshqa narsa orqali bosim o'tkazishligi. Bosim. Bir davlatga yoki boshqa narsaga, ya'ni qamayapti, o'ldiryapti, suyapti odamlarni deb bosim o'tkazishligi. Bu narsa bilamiz, to'g'ri, haligi nizomni o'zgartirib yubora olmaydi. Ya'ni mutlaqo odat to'ntar qilib hamma yoqni islohotga aylantirib yubora olmaydi. Bu gaplar bir pul bilamiz. Lekin baribir ozgina bo'lsa ham shu o'ldirishdan ko'ra, yo'q qilishdan ko'ra bunday sal pasaytiradi zardasini uni. Ya'ni nomim bulg'anadi, hozir u bo'ladi, bu bo'ladi degan gapni o'ylaydi-da, nima bo'lganda ham salgina bo'lsa ham bir o'zgaradi. Ana shu salginani asosida Allohdan nusrat kelib ketadi. Buni mutlaqo befoyda deb bo'lmaydi bu narsani. Axborot orqali bosim o'tkazish masalan, media orqali hamma yoqqa tarqatib, shov-shuv ko'tarish, shovqin-suron, to'polon ko'tarishda masalan, ya'ni ana bu narsa salgina bo'lsa ham yumshatadi. Hozir Firavn xonadonidan bo'lgan mana odam xuddi shunday qilgan. Ha, o'ldirib yuborasiz, endi mo'minman deb turibdi odamni. Ha, qo'yinglar, qarang buni gapirish uslubini, ya'ni o'zicha o'zini Firavn xonadonining tarafdori qilib ko'rsatgan. Agar kazzob bo'lsa, kazzobligi o'zi boshiga yetadi degan. Aslida payg'ambarni kazzob bo'lsa deyish bu yaxshi gap emas aslida. Lekin endi bu shu boshqa iloji yo'qda, endi nima qilish kerak endi? Kazzob bo'lsa deyapti mana, kazzob demayapti-ku, bo'lsa deyapti mana. Kazzobligi o'zini boshiga yetadi deyapti. Agar rostgo'y bo'lsa, sizlarga bir balo kelib qolmasin, qo'yinglar, o'ldirmanglar shuni degan. Haqiqatda o'rni bo'ldi bu gapni. Firavnni oldi bu odamning o'rni bor ekan, shuning uchun Firavn aytganki, "Man uriykum illa ma ara."
Ayo men endi sizlarga shu o'zimga o'ylagan narsani o'ylayotgandim-da, o'ldirsak hammamiz qutulamiz deb yaxshi da'vo qilayotgandim. Va mahdikum illa sabilar roshad. Men sizlarni bir to'g'ri yo'lga kelishni boshlayotgandim-da men degan. Demak, Firavun ta'sirlandi mana shunda. Shuning uchun o'ldirmadi. Xo'pda shu sirat u ana Musa alayhisalom chaqaloqligida mana xotini bilan Firavunni o'tasida bo'ldi. U ham o'ldiraman deb oldi. Firavun ham o'z qalbida bunday Musa alayhisalomga shafqat bitta turganda, yana ozgina lekin shunday bo'lsa ham baribir o'ldiraman deb kibrida turgan paytda xotin gapi unga bo'lib berib ustma-ust bo'ldi-da, ha, xo'p, men o'ldirmayman dedi. La taqtuluhu degan, o'ldirma degan. Demak, o'rni bor bu narsa. Xuddi shunday Rasul sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida ham. Quraysh kelib do'pposlab Rasulullohning ustlaridan axlatlarni otib o'ldiraman deb turgan paytda Rasul sollallohu alayhi vasallam. Abu Bakr xuddi shu ishni qilib kelgan, xuddi mana shu oyatni o'qib bergan Abu Bakr kelib. Rasulullohni quchoqlab olib himoya qilib kofirlardan ataqtulun rajulan an yaqula robbiyalloh abbu shu bechora odamni robbim olloh desa o'ldiraverasizlarmi degan. Nimaga Abu Bakrni o'sha yerda hozir o'ldirmoqchi emasda odamlar Rasulullohni o'ldirmoqchi bo'lgan? Chunki Rasulullohni bosh deb bilishgan birinchidan. Ikkinchidan Abu Bakrni ya'ni sharafi bo'lgan Qurayshda ichida. Unchunchasini haddi sig'magan Abu Bakrga teginishga, ozor berishga ya'ni. Viqori bo'lgan uni, o'rni bo'lgan. Demak, mana shunaqangi o'rni bo'lgan odamlarda gapi mana foyda beradi. To'g'ri, mutlaqo nizomni o'zgartira olmasa ham, hech bo'lmasa ham ozoq yengillatadi. Ozgina bu yengillatadi ya'ni. Bu qiziq ekanda endi hayotiy misollardan aytishimiz kerak bu narsalarni. Endi men o'zimdan masalan bo'lgan narsani bir misol qilmoqchiman, birat uchun tergov qilib so'rayapti. Nimaga bu ishlarni qilasan, deyapti. Endi aytganimizdek, ko'zimiz bog'liq tergov bo'lyapti. Aytyapmanki, shunda nima uchun bu ishlarni qilasan? Aytyaptiki, agar shuncha narsa bilan bilasan hozir, shunday biz seni topshirsak, chirib ketasan, yo'q bo'lasan, deyapti. O'zing ham, xotining ham, bola-chaqang ham, ota-onang ham yo'q bo'lasan, bilasanmi shuni, deyapti. Ha, bilaman. Nimaga qilasan shu ishni? Ha, bir savob umidida qilaman desam, birinchi kuldi. Ha, savob umidida dedi-da, keyin bir-biriga qarab turdi-da, keyin olib chiqdi, olib chiqib tashladi meni. Oradan ham bir muddat o'tgandan keyin olib kiryapti-da, aytyaptiki, biz senga yana bir marta imkoniyat beramiz hayotda, deyapti. Bu aslida menga ikkinchi imkoniyat edi. Undan avval tushganimiz ham xuddi shu gap aytilgan. Oxirgi imkoniyat senga, deyapti. Qaytib bu ishingni qilmaysan, chiqasan, ketasan, yo'q bo'lasan degan. Ko'ryapsizmi, mana xuddi shu narsani hamma hayotingizda bu takror-takror bo'laveradi. Undan qo'rqmaslik kerak. Ana shu narsa vallohu alam Allohning izdi bilan baribir qisman ta'sir qiladi. Ya'ni savob umidida men qilyapman degan narsangiz har xil narsa qo'shilib keladi bu yerda. Yosh ekan, hali bolasi bor ekan, endi boshqa ekan, uy ekan, bu ekan, hamma narsa qo'shilib keladi, qisman ta'sir qiladi. U narsa sizni hayotingizni o'zgartirib yuboradi. Ana shu hayotda aslida burilish nuqtasi bo'ladi, ya'ni. Ha, demak aytmoqchimanki, bu gaplardan maqsad o'rni bor. Bunaqangi bosim o'tkazishlikda, ya'ni qisman qandaydir o'rni bor. وقد كان الرجل من آل فرعون واستطاع أن يكتم إيمانه kishi bu Firavun xonadonidan edi. Iymonini bekitib yurgan yurishlikka qodir bo'ldi bu odam. Bu dalilki mana bu insonning asolatiga, ya'ni asli bir toza bo'lib yurganda o'zi va mana bu nizomni qanday quvvatli bo'lganligiga. Ya'ni sirri bir da'vat nizomi edi. Wa izadu qurbul ayatil qur'aniyya min waqi'i fir'aun. Va mana bu Qur'on oyatlarining Firavun voqeligiga yaqinligi yanada ziyoda bo'lgandi. Ya'ni o'zini xotini, bu yoqdan o'zini bitta haligi vaziri aytib turibdi-da unga shunaqangi gaplarni. Bu Firavunni yumshatdi demoqchi-da. Musa alayhisalom o'ldirmadi shuning uchun. Xo'p, litakshifa lana imana zawjati Firavun nafsuhu. Bu bizga Firavunni mana xotinini o'zi iymon keltirganligini oxir oqibat mana kashf qilib berdi. Ya'ni aloqa demak shu darajada yaqin edi Firavun xonadoniga Musa alayhisalomning aloqasi. Xo'p, mana Alloh oyatda aytganidek, va daraballohu masala lillazina amanu imro'ata fir'auna iz qalat robbi ibnili 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini minal qawmiz zolimin. Alloh iymon keltirganlarga Firavun xotinini misol qildi. U aytdiki, ey Robbim, o'z huzuringda menga bir uy bino qilgin jannatda. Va meni Firavun va uning amalidan najot bergin va zolim qavmdan menga najot bergin dedi. Demak, mana bu ham o'sha bir sirri aloqa borligiga dalil. Va zalika duna an yadriya Firavun rog'ma ma fi al-alaqati zawjiyya min khuturatin ala al-asrari iz annaha alaqatu ifdo'in bil mashaa'iri wal afkar.
Xo'p, bu yana shunday sodir bo'lyaptiki, Fir'aun bilmay qolyapti shuni, iymon keltirgan xotinini. Holbuki, er-xotinlik aloqasida qay darajada sirlarda hali yaqin bilishlik bor bir-birining o'rtasida? Qanday xatarlik darajada yaqinlik bor-ku er-xotin o'rtasida? Odam hali kimga aytmagan gapni xotiniga aytadi bor. Xotin ham kimga aytmagan gapni eriga aytadi bor. A shunda ham hatto birikta olgan mana qarang. Iz innaha alaqa ifdo bil mashair, chunki er-xotinlik aloqasi sirlarni, shu his tuyg'ular, fikrlarni bir-biriga aytish aloqasi bu. Shunday bo'lsa ham Fir'avn bilmay qolgan mana. Qay darajada sirli bo'lgan ya'ni. Ha buni hayotda ham hozir bugungi kunda misolini ko'ryapmiz mana. Allohning bir ajib taqdiriki, bu bir xursand bo'linadigan zamon ham, nusrat zamoni shunaqa bo'ladi boshlanish aslida, aytdik-ku. Mana sahobalarda ham misol keltirdik shuni. Borib o'zini xotiniga o'zini kofirdek qilib ko'rsatib, pullarni yig'ishtirib ketgan sahobiyning qissasini aytib berdik-ku. Bugungi kunda mana shuni qancha misolini ko'ryapmiz. Kishi o'zini xotinini kimligini bilmaydi, xotin o'zini erini kimligini bilmaydi aslida haqiqiy. Aqidada boshqada ya'ni masalan. Xotini mutlaqo boshqa dunyo, eri boshqa dunyo. Gohida aksi, eri mutlaqo boshqa dunyo, xotini boshqa dunyo. Bu aslida haqiqatdan ham mana shu iymon yo'li shunday ya'ni. ولنا أن نؤكد دقة وقوة هذا التنظيم الذي كان في عهد موسى من خلال امتداده سرا إلى آل فرعون ومرات فرعون. Biz mana bu yerda ta'kidlay olamiz qay darajada bu nizom daqiq bo'lgan, quvvatli bo'lgan, sirli nizom bo'lganki, Musa alayhisalom zamonida ana bu shu darajada Fir'avn xonadonigacha kirib borgan nizom bo'lgan, u Fir'avn xotinigacha kirib borgan nizom bo'lgan mana. Va bi xilal tawqit allazi kashafa fihi ar-rajul mu'min an iymon. Va yana qarang, haligi Fir'avn xonadonidan bo'lib mu'min bo'lib yurgan odam iymonini fosh qilgan vaqtini qarang. O'sha vaqtgacha o'zini asrab yurgan, sirli qilib. Oxiri keyin boshqa bo'lmaydi degan darajaga borgandan keyin yorilgan. Ya'ni Musoni o'ldiramiz degan darajaga borilgandan keyin ungacha yashab yurgan o'zini. Innahu kana al-waqtu alladhi taqarrara fihi qatl Musa. Chunki Musoni qatl qilish o'shunda o'zi qaror qabul qilinayotgan vaqt edi. Undan yo'g'iga sukut qilish mumkin emas edi-da. Shuning uchun endi nima bo'lsa bo'ladi degan gapirgan iloji yo'q. Gapirmasak bo'lmaydi endi degan. Xo'p. Va na'udu ila al-qissa linajida al-ghulama qad bada'a bi dawrihi. Endi mana yana qissaga qaytamiz deydi muallif rahimahulloh aytadilar g'ulom o'zi davrini boshlaganlik qissasiga. Ya'ni shu vaqtgacha bo'lgan holatlar hammasi g'ulomni yetuk, ya'ni yetilish davri bo'lgan holatgacha taqdirlari sharhlandi. Yetilish davrigacha bo'lgan holatlari. Endi bu darslarda mana g'ulom ko'rlar, karlar, pislarni davolayotganligi, shunaqangi odamlarni bedavo dardlariga shifo berib Allohning izni bilan davolayotganliklari haqidagi qissalarga kirishiladi. Mana shunda o'zi ya'ni g'ulomni endi amaliy bosqichi boshlangan bo'ladi. Shu vaqtgacha u tayyorlanish davri deydi faqat ya'ni. Alloh xolam, mana shunda to'xtaymiz.